Aziz obunachilar, kabishlardan ko'rsatamiz Samarqand mashina bozoridan. Puli yengil. Yili 2021. Ha? Polni lyuklari bor. Restyling qilingan. 25 ga restyling qilingan. Salon holatlari. Polni kojinli salon, chexol polik qilingan. Panorama tom lyuklari bor. 2025 ga restyling qilingan akajon. Puli qancha so'rayapsiz akajon? 28 ming kami bor. 28 kam bu. Ha, Kraskalari? Tavsiyasi bitta orqa kriloda bo'lgan. Aha, qolgan joyi top-toza. Qolgani top-toza. Bizdan anaqa yolg'oni yo'q, tirikchilik emas. Boshqa o'zimizniki. Telefon raqami akajon? 99lik Aha. 307 99 77. Taqalgan qancha bo'lsa beramiz? Qolgani endi klientlarga qarab. Men o'zim mo'ljalim 28 edi. Aha. Bozor past tushgani uchun endi 29 deb 28 ga beraman deb mo'ljal qilgandim. Aha. Endi odam mo'ljali bilan bozor to'g'ri kelmaydi. Kelishamiz Ha, o'sha. 28 ming deyapmiz, endi kelishamiz, lekin jam ko'p tushadigan joyi yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar.